Vallahi bizlar hozir nimaga keldik? Ustaxonaga. Hozir bir narsani aytaman sizlarga. Ko'p videolarimda so'raysizlar. Nimada New Yorkdami, New Jersiydami o'zbek ustaxonalari bormi deb. Hozir mana o'zbek ustaxonasiga keldim. Mana buni hozir vaqtga surish kerak. Hozir so'raymiz qancha nima bo'ladi. Chunki buni bugun tashab ketamiz, ertaga tayyor bo'ladi. Bu 5-yil, o'sha 5th yil deyiladi. Bu orqaga kelishi kerak. Chunki menga nima qiladi? Karxolerda bu polностью orqaga kelishi kerak. Hozir buni ertaga qimirlatadilar mana bu yerda. O'zbeklar ustaxona ochgan. Mana bu yerda hozir sizlarga adresini ko'rsataman bolalar. Mana adresi. Hozir so'raymiz. Hozir ustalar band. O'zbeklarimiz mana bitta Beck Trans turibdi. Judge Global ham kelgan shu yerga. Mana bu yerda ustaxona. Ko'rsataman. Bu traklarni remont qilyapti. Ular shu atrofda bitta rus ustaxonasi bor. Ruslar juda ham ko'p pul oladi. To'g'risini aytaman. Juda ham ko'p pul oladi. Menimcha bu freon to'ldiryapti. Ko'rsataman sizlarga. Bu menimcha mana o'sha freon. Johnny. Mana bunga freon to'ldiryapti. Bu servis qilyapti. Bu servis polni tekshiradi, nimasi bormi, to'kilyaptimi, yo'qmi. Polni freon to'ldiradi. Konditsionerga hozir hamma freon to'ldirish bilan bar. Hozir yana bir narsani so'rayman, aytaman sizlarga. Bu yerda yana bor, mana bu def sistema. Kim ko'plar so'raydi, aka, yoqilg'i qanday? Mana bu def sistemasi, mana bu. Ikkita filtr bo'ladi mana bu yerda. Mana bu filtrlar, buni qaranglar. Buni bu juda ham to'lib ketgan, bu kir bo'lib ketgan. Mana bu sali bilmasam tozalangan, tozalayaptimi? Ki mana bu sensorlari bor ona. Sensorlarimi shu? Shular ham dabdalasi chiqadi. U kon bizarnikini ana shu def sistemasini olib tozaladik bizlar. Mana bu yerda mana ochib qo'yilgan. Mana def sistema shu yerda bo'lar ekan buniki. Def sistema menimcha tozalayapti. So'raymiz. Freonni to'ldirish qancha? Men o'zim qo'lim bilan to'ldiryapman. O'zimiz to'ldiryapmiz. Mana bu ustaxona. İsmi DJ. Menimcha bu ismim bo'lmasa kerak. Bu ustaxonaning ismi DJ mi? Yo'q. Qanaqa? Ismi nima? Uzgazoil. Ha? Uzgazoil mi? Mana Uzgazoil ekan, lekin yomon videoda aytyapman, bu DJ menimcha boshqa nimaniki? Uzgazoil. Adresini, biznes karta bormi? Adresini bu yerga qo'ysam. O'zimizning trakchilarimiz mana shu yerga keladi. Konditsionerga sizlar nima qo'yasizlar, ha? Freon. Qancha bilan to'ldirasizlar? Tekshirish kerak, qanday qo'yib oladi? Ha, tekshirish kerak boshida. Def sistemasini ham tozalaysizlar. U qancha примерно? 1800 opishi hamma ishi bilan. Tozalab berish, sensorlarni ham almashtirasizlar. Sensorni almashtirmaymiz. Qaysi ham bo'lsa shu. Ha, qaysi ham. Shuni ichiga kiradimi yo отдельно, ha? U tozalash pishiradimi yo yangi filtr qo'yadimi? Kuydiradi. Bizlar ham qildik, lekin shuni. Mana bunikimi? Hozir yangi bormi filtri? Kuydirib kelgan. Qani? Hozir men kirini ko'rsatdim-da. Oho, buni motori ham yo'q-ku. Mana bu kishi usto, mana kimga New York, New Jerseyga usto kerak bo'lsa, yangi deb. O. Polni mana bu yerlarni ham tozalaydimi?
ochamiz, ichini kuydiradi. Keyin kraska qilib beradi. Mana bu xamir, prokladkalar, mana bu sensor, Dahshat. ishi bilan hammasi 1800. 1 Okey. Tushunarli. 5-vilni bizlarniki qancha endi bo'ladi примерно? Bu ko'plar endi qiziqadi, qancha narxlari masalan. Endi baribir qo'shnichilik, lekin chunki biznes bu biznes bo'lishi kerak. Ba'zilar so'raydi, aka nech pulga qimirlatdingiz, qanchaga nima qildingiz? Значит, freonni mana bunday polni tekshirish, to'ldirish qancha bo'ladi? Mashinkani ulangani, Aha. skachatda bunaqa qilgani 150 so'm. 150 so'm. Keyinchi qolgani? Keyin ko'rinadi, filtr almashish kerakmi? Trubkami, radiatormi? Prosta maniki masalan deylik, manikini to'ldirib berish uchun tekshirib qancha bo'ladi? 150 so'm. 150 so'm. Yo'q, arzon ekan u. Bo'lmasa qilaylik maniki, men bak undan to'ldirgancha. Buni bitta tekshirmasini ko'radi bo'ldi. Bo'ldi, bo'lmasa buni ham freon kerak aniq. Beni orqasiga. Ha, men bekor sotib, men o'zimning mashinamga o'zim qo'yaman uni. O'zimnikiga olgan edim bugun. Keyin bunga qo'ydim. Bo'lmasa buni ham qilamiz. Fifilni qay jo'natamiz. Axay elektrigi lutchi men sim olaman, sim. Sotib olaman sizlardan, borib o'shalarga beraman. O'zi qanaqadir nimalar ham qo'yadi-da ular, qancha kuchda kuyadi-ku nimalar. Nima deydi? Ana shunisini ham o'zlari qo'yadi. Buni bilmayman. Mana bu yer ustaxona nomeri. Endi nomerni Bu haqda ko'chamiz lekin. bu yerdan qo'ch. Ha, nomer. Nomerni qayerga qo'yayman? Mana bu yerda o'zimizga kelasizlar, mana nima kerak bo'lsa, mana freon, o'z qaqras issiq kunda hamma to'ldirish bilan band, freon to'ldirish bilan qaqras bitta trakimiz kelyapti, Volvo. O'shani def sistemasini polni kuydirishim kerak. Bittasini qildik, nimada? Volvoda 4,5 mingmi? Yana kim nimalar endi Volvo qimmat oladi. Yana bitta trakim qaytadi-da yaqinda. Shu yerga to'g'ri olib kelaman. Men uni Volvoga olib kirmoqchi edim. Nashu adresi. Mana bu adres, mana we speak Russian, Uzbek, Tajik. Dahshat. Bunaqasi Uzgaz Oil. Mana bu nomerga telefon qilsalaring, savollaring bo'lsa 917 515 91 51. Mana o'zlari kutib oladilar. Любой. Ana shu zo'r bo'ldi endi. O'zbek trakchilar juda ham ko'p. Любой motor, pator, hamma narsa qilasizlar, ballon. Ya ballon bilan yo'g'i alishtirib berish mumkin. Trailer remontlari-chi? Orqasidan qo'yilgan shaybasi. Mana bu kishi ham o'zbek o'zimizdan, Uzgaz Oil. O'z trakimizni tashlab ketamiz shu yerga. Telefon qilib adreslarni keyin so'raysizlar. Filadelfiyaga mana boshqa joyga ko'chib ketar ekanlar, lekin nima desam, baribir endi o'zimizga kelasiz, o'zingizni tilingizda tushuntirib berasiz-da. Ko'plarimiz men bilaman, ko'p trakchilar yo'lda ko'raman, ba'zi tilda adashadi, qaysi zapchastini otini bilmaydi yoki o'zi bilish shart trakchilarni. Lekin o'zbek tilida gapirsangiz, masalan tojik tilida, o'zimizning tilida gapirsangiz, tushuntirib bersangiz, ustalar ham tushunadi. Mana men eshitgandim, lekin men biron marta kelmaganman. Mana bugun keldim. Hozir o'sha 5-vilimizni ertaga qilib beradi. Keyin freon bilan to'ldiramiz. Qaqras ertaga nima bo'ladi? Chunki bu trak bilmayman, tekshirish kerak, lekin men tekshirmadim, freoni bormi, yo'qmi. O'zi xarajat. Короче, boyna gapimiz chala qolgandi. Mana bu def sistemasi dedim. Odamlar bu Rossiyada bo'lmasa kerak, bu Amerikada o'sha havodan zaharli havo chiqarmaydi trak. Ekologiyani umuman buzmaydi.
dizel masalan keladi, shu bilan обработка bo'lib filtrlanib, nima o'sha ekologiyani buzmaydigan havo chiqib ketadi. Mana shu sistema, lekin bu zararlar bor deydi, lekin bunchalik emas. Mana bu sistemani tozalash uchun polni $1800 ketadi. Hozir men ko'rsataman tozalanganini mana. Boyni ko'rsatdim, yana shu darajada tozalab beradi. Hozir men ko'rsataman. Mana bu trakda motor ham yo'q bu yerda. Buni polni remont qilayotgan bo'lsa kerak. Mana bu def sistema. Mana bu tozalangani. Mana bunisi o'zi bilan keladi. Mana bularni sen chiqib to'xtada. Mana bu turbachalar o'zi bilan o'zi tozalanib keladi. Bu o'shani pulini ichiga. Mana shu sistema mana havoni zaharlantirishni oldini oladi. Qarachi, shu narsa. Hozir buni gruppamizga tashlaymiz. Mana nomer kimga o'zbek nimalari ustalari kerak bo'lsa, o'zgazoy murojaat qilsalaring, o'zlarimizni tilda tojikcha, o'zbekcha, ruscha gapirib tushuntirib bersalaring bo'ladi. Shunaqa. Endi asta-sekinlik bilan ketamiz bizlar. Bechorani ahvolini qaranglar. Bu motori ham kelganmi buni yetib? Motorni orqasidan moy qo'ygan. Ha. Bitta motorni yechish uchun shuncha narsani yechish kerak-da. Qarish mana bolalar. Trak kimga kraska ham bu yerda, remont ham hamma narsa qilar ekanlar bu yerda hammasi. Mana bu Volvo'ni nimasi? Ko'k. Bo'lmasa oq. Agar shunaqa remont kerak bo'lsa, masalan, traklaringni chiroyli kraska qilib remont shu yerga kelishlari mumkin. Navruzbek telefon qiladi, Navruzkasiz. Mana chotki. O, rahmat. Mana suvlar ham beradilar, agar kelsalaring bu yerga. Bonus degada bu. Ha, motorni ko'rsatmadim hozir. Qani mana motorni ham bu yerga qiladi. Mana bu telefon qaysiz voy? Yo'q, telefon qaysiz kasb? Mana motor. Bu qaysi Freightliner bu nima bu? T13 mi? Mana Volvo'ni T13 ni nimasi? İchki ko'rinishi. Onlar buni bir ikkita narsalarni remont qilyaptilar bu yerga. Mana bunisi qaysi motor? Yengil mashina. O yengil mashinaniki bu? Любой starterni almashtirish mana 5-vilni orqaga surish. Dyugalarni ham, menimcha dyugalarni ham qo'yasizlar, ha? Dyuga qo'yish. Bu qanaqa motor bu? Cummins. Cummins yoqmaydi menga shu. Tayyor galovka qo'yish kerak, tamam. Bu tayyor уже. Ha, Porsche gilza hammasi yangi. Pushlar qilib berdilaringda. Rebuild. Qancha turadi shunaqa rebuild? Mana shu sostavni 10,000 turibdi. $10,000. Bu bironta trakni motori. Yo'q, motor sotilyaptimi yo bironta traknikimi? Yo'q, sotilyapti. Motor sotilyapti. $10,000 Cummins. Galovka qo'yib beramiz. Shuni kimga mana? Mana bolalar kimga? Bu Volvo D13. Bu ham sotiladi. Bu tayyor galovkasi bor. Bu tayyor. Bu qancha narxi? Galovka yangi mana. Aha. Bu. Mana bolalar kimga agar motor Volvo'ni kerak bo'lsa, Yangi galovka.
Yangi Porsche Gilza. Narxi Narxi buni 18. 18 ming. Yangi injektor amal asosida. Mana bular injektor, ha? Injektor haqiqatlar. 18 ming. Bu bu qanaqa? D13. Galopga yangi. O'zga sen bu tarafdan o'z ko'rishda qani. O'n sakkiz ming. Tayyor motor qo'yadi, yuradi-da. Garantiya ham bormi? Qancha? Voy. 1 yil garantiya. Bir yil. Bo'lsa 2 yil garantiya. 21 ming bersa. Qancha mayl? 200 ming. 200 mingga garantiyasi bor. Почти как на дилере гарантия. Не, здесь люди у нас очень сильно интересуют. У нас узбеков сейчас очень много. Yana bolalar bir narsani aytib o'tir. Bu yerga treylerlarning tormozlari, slag adjuster, ходовойlarni полностью bu yerga qilinadi. Полный kimga trak remonti kerak bo'lsa, mana shu qo'ygan yana bir marta ko'rsataman, mana. Nima, bolalar yana o'ylamanglar, akam reklama qilyaptilar, pul ishlayaptilar deb. Bu o'zimizga yordam. Mana o'zimizning tilda gapiriladi, tojikcha, o'zbekcha, ruscha. Ko'plar masalan ruschani bilmaydi, o'zbekcha biladi. O'zbek tilida tushuntirasiz, nima qilish kerak. Shu odam ko'taradi, mana shu odam полный ремонт qilasizlar. Полный mana ko'rsatdim, def sistema, konditsioner, o'sha 5-velni orqaga surish. Mana bu bilmayman, fronta amerikanisni traki bo'lsa kerak. O'zbeklarimiz bundan haydamasa kerak. Shunaqalarni ham remont qilinadi. Bu oti boshqa ekan, DJ emas ekan, o'z bilardim. Uzgaz oil. Shu kimga video yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Yoqmagan bo'lsa, dislike bosinglar. Ko'p trakchilarimizga foydali deb o'ylayman. Bo'ldi. Endi bizlar suramiz trakimizdan. Yana sizlarga trakni ko'rsatay. Trakimizdan telefonni olaman. Shu bilan ketamiz.